Yuz obunachilar aka, bugun 8500 dan mol narxnoma boshlab qo'yamiz. Videoga bittadan like bosib, obuna bo'lishlar aka. Sifatli, pul arzon, narx o'ta yengilda olaman degan obunachilar. Videoga bittadan like bosib turinglar. Assalomu alaykum Vodiuz kanalining ashaddiy obunachilari va bizni uzoq yaqindan kuzatib borayotgan chorvador aka ukalar. Obunachilar, bugungi kun erta tong sayyidil ayyom yana bir bor barcha barchamizga fayzli va barakotli bo'lsin. Akalar, Xudo xohlasa hafta kuniga juma sayyidil ayyom 10 iyul 2026 yil. Xudo xohlasa akalar, biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'i Shovon mahallasidan yana o'sha xalq tanigan Hasanboy, Husanboylarda mini fermasiga kelib olganmiz. Akalar, qo'llab-quvvatlab turishda davom etsalar, chiroyli qilib narx-navolarni, ma'lumotlarni Xudo xohlasa Husanboyni o'zidan olsak, chiroyli qilib pullarini yengil qilib siz obunachilarimizga yetkazib olib borib bersa akalar. Qo'llab-quvvatlab turishda aka davom etasizlar. Xudo xohlasa kanalimizdan mehmon akalarimiz obuna bo'lib qo'yinglar. Xudo xohlasa videomizni boshidan bittadan like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Inshaalloh biz yuklab borayotgan videolarimizni eng birinchilardan bo'lib tomosha qilishga muyassar bo'lasizlar akalar, Xudo xohlasa. Bu yog'ida endi Husanboy ukamni o'zi, Husanboy. Va alaykum assalom aka. Yaxshimisiz aka? Aka oldingmi? Yaxshi, rahmat. Kayfiyatlar? Assalomu alaykum obunachilar, yaxshimisizlar? Sayyidil ayyom obuna aka. Rahmat o'zingiz. Obunachilar, jumalar hammalaringga qutlu bo'lsin. Bugun videoga bittadan like bosib turishar, obuna bo'lib turishar aka. Yangi To'g'ri. partiya ham kelgan. Eskisidan ham bor aka. Eskisidan ham bor. Ochig'ini aytish kerak. To'g'ri, to'g'ri. Bugunga 25 ta oshiqroq molimiz bor. Joning sog' bo'lsin. Ko'chatidan, sifatidan. Xudo xohlasa фирменный variantlardan ha bular. Nechtasini bir qo'yib beramiz, Husanboy? 10 ta aka. 10 ta. Hop, Birinchisi. birinchisi. 2 3 5 6 7 8 9, 10 ta. Xudo xohlasa akalar, bir kishi, bir пачка. Soniga 10 dona. Metrimiz bor, bo'ylarni ham o'lchab beramiz. Bo'ybastlari Xudo xohlasa hozir realni o'lchab ko'rsatib qo'yamiz. Yoshiga yosh akalar, mana bir qator yana ko'rishlaring mumkin. Xudo xohlasa yedishtisi garantiyali yeridan akalar. Oldi qochda gap so'z haligi narsalar bo'lmaydi, Xudo xohlasa. Bemalol telefon qilaverasizlar. Chiroyli qilib yetkazib, olib borib beriladi. Inshaalloh. Aka, oldi 95. Oldi 95. Ha. Aha. Orqasini ham o'lchab qo'yamiz aka. Mana shu mollarni orqa boshi ham zo'r ekan, yaxshi narsa ekan mana shular ham akalar mana. 90 bilan 95 orasida aka. 90 bilan 95. 90 plus 95 gacha akalar. Narxini nechi puldan deymiz? So'ng endi bu tarafga o'tib beriga qilaveramiz. Sababi hali quyosh tushib qolib, to'g'risi. O'rganib qolamiz aka. Hali qolyapti. Aka, 10 tasini. Hop. Dastlabki o'ylashmaydi. Yer yuzi bo'ylab ketaveradi. Ketaveradi. 10 tasini bir joyga oldim degan. 130 million pul bor odam telefon qilsin. O'tib berasan. Telefon qilishsin. Video davomida ham o'tib berasan. Yo'q, Telefon video qilsa ham o'tib berasan. Video davomida ham o'tib berasan, aka. 10 tasini bir joyga oldim deganga bo'ldi. Qara, 200 Husanboy, o'tib bersam bo'lardim. 500 ming o'tib berasan, bo'ldi. Yo'q, unda 500 ming. 12 million 500 ming so'mdan 10 tasi bir joyga ketdi, uka. Barak. Yengil, a? Yengil. O'zbekiston Ba barakat, joning sog' Yetqab bo'lsin. kepagi bilan boradi. E otangga rahmat. Obunachilar, Xudo xohlasa 12 million 500 ming so'mdan Vodiy O'zli kanalidan ko'rib chiqyapman deysiz. Chiroyli qilib, kami xayrini qilib yetkazib olib borib beriladi aka. Joning sog' bo'lsin. Oyoq qo'llari ham polvongina, yaxshi narsalar ekan aka mana. Vodiy yuzdan man istakan, mekin hech polavoy shalavoy gap bo'lmaydi aka. Kami 500 ming o'tib beriladi. Yo, joningiz omon bo'lsin. Endi mana bu yerda yiriroq buqamizdan. Bo'ylari qanaqa, Husanboy? Bo'ylari ham. Orqa boshi aka, oyoq qo'li, gabariti yaxshi narsa ekan. Eyba shu aka mana. Ashaligisida bitgan qo'tiri bor ekan. Lekin bitgan ekan, juni chiqyapti. Mana bunisining ko'ring endi. Aka, qorasi 1 metr. Joning sog' bo'lgur. Qorasi 1 metr. Bunisi 1.2 1.3 chiqyapti. 1 1 metr 2 2 1 3. Bo'ldi, tushunarli. Ikkalasini bir joyga oldim deganga necha puldan beramiz, Husanboy? Kel, Buni kel. 17 million ham, 16 million ham qo'yildi. Hop. Bugun aksiya aka, hamma. 31 yarimga olishsin. 31 yarimga nima bu, aka? 1 yarimga nima bu? Iya. Bitta gap. Hop. Vodiy yuzdan man 31 ga. Ba barakat, joning sog' bo'lsin. Yana o'tib berasan lekin. Yana o'tib beraman aka. Otangga rahmat. 31 million so'm akalar, Xudo xohlasa telefon qilasizlar, chiroyli qilib xayri kamini qilib beriladi. Mol bilmasang, targ'il ol. Targ'il olmasang, Husanboydan ol deganda aka. Mana bunday chempion Orqa buqalarimiz korpusi bor. ko'ring aka. Joning sog', mana mol ko'ring aka, orqa boshi, oyoq qo'llari Jamcha ideal. limuzinni ko'tiga tegadi qolgan. Jonivor. To'g'ri to'y eshak. Qaysar Rahmon aka qarang. Endi mana ko'ring. Hozir holatda ko'rganlar oyog'i qiyshiqmi deyishi mumkin-da. Unaqa narsa emas, просто mol surganingizda qayalib qoldi. Xo'p, akalar, xudo xolasa orqa boshi, sifat sorti, molni beli, yelka kengligiga ham alohida e'tibor berib ketasizlar. Xudo xolasa yaxshi narsa jonivor. Maza qilib oqadiganidan. Bo'ylari Husanboy. 97, 97 tushyapti. 96, 97, 95 plyusga olishaveradi. Bo'yga tortishmaymiz aka. Aka, uka. Keyin aka. Nuqtani qo'y. Nuqtani qo'yaymi? Kitob tuyab. 16 million so'm. Babar aka. Telefon qilsa o'tib berasan. Beraman da. Videodan o'tib bermaysan endi. Keyin aka. Mola narxida ketaversin 15,5. Babar aka, joning sog' bo'lsin. Akalar, otangga rahmat yozib ketdi. Uka, Aka, uchtasi- nechaga kirding Husanboy? 14 ga kirdi. 14 ga kirdi akalar. Uchtasi aka 46,5 bo'larmi? 46,5 bo'ladi. 46 ga ketdi. 45 gachi. Yo'q, 46 bo'lsa olsin aka. Hey. Bo'ldi, o'tib berasan, ha? O'tib beraman. Babar aka, joning sog' bo'lsin. O'zbekiston bo'ylab доставка si bilan ketaveradi. Ye otangga rahmat o'g'il bola deb qo'yib aka, laykni bosib qo'llab-quvvatlab turing. Ey, 14 yoshli boladan, ey. Endi mana bu yerda aka, mol bilmasang targ'il ol deydi yana. Yana bir targ'il buzug'imiz. Orqa boshi sifat sorti, xudo xolasa ideal variantidan akalar. 95 ga aka, 95 ga 95 aka. 95 santimetrdan akalar. Xudo xolasa akalar, ikkalasi ham bo'ylari 95 santimetrdan olaverasizlar. Oyoq qo'llari sifat sorti aka, yaxshi holatda, ideal. Eybi? Esini qo'yib ketmagan. Shu arxiroq aka. Ey bari ko'ngli yorug' variant shu bo'ladi. Ya'ni yenadan ajrab aka, to'g'risi keragicha ozib Bundan Pilisga bari faqat yuradigan. pilisga yuradi aka. paytga Pilis kelgan. yurmaydi. Xo'p, Husanboy, kel uka. Gapir. Aka, bular ham mollar bo'ylasam, pullasam arziradi mol. Hop. Lekin bular aka 26 million so'm. bor. Babar aka. 26 million so'm. 26 million so'm telefon qilishar savdosi bular. Video davomida? Yo'q, videoda man davomida yo'q aka. Bo'ldi, gap yo'q, gap bo'ldi. Xudo xohlasa telefon qilsa lekin chiroyli qilib o'tib berasan. Ish bitar aka. Joning sog' Shunaqa bo'lsin. yo'q. Akalar, yanada puli yengilidan so'ragan obunachilarimiz uchun mana bu yerda yanada puli yengilroq variantlaridan xudo Birinchisi xohlasa. aka. Hop, birinchisiga ketdi mana aka. Ikkinchisi Hop, 3 4 5. Voy, joning sog' bo'lgurlar. Aka, to'rtta Maza shved, qilib to'rtta boqadiganidan oqi bor. inshaalloh. Oq shvedidan bor. To'rtta shved, oq shved aka. Kel uka. Keyin aka. Gapir. Narxi aka 13 milliondan ham yo'q aka. Hop. 12,5 million. Telefon qilishar savdosi bo'ladi. Yo, boshqatdan gapir. O'zingga o'xshab gapirasan. Yo'q, o'zimda aka. Yo, hozir sen bozor narxida aytib qo'ydim uka. Bozordan picha pastroq yuraver. 12 million ham yo'q. Gap Babar aka. 11 million 800 dan. Ey! Real. 11 million 800 dan. 800. Babar aka, joning sog' bo'lsin. O'ynamcha beraman. 11 million 800 ming so'mdan aka, распродажа deydimi? Telefon qilasizlar, xudo xolasa yana bir qator chiroyli qilib Eng narx-navosini oxiri qilib aka, berishadi aka. 85 plyus. Yo'lida qilib. Xo'p, eng kichkinasi 85 plyusda aka. 87 88 chiqyapti. 87 88 chiqayapti. 90 ga 85 85 plyus olaverasizlar aka. Bunisi 90 santimetr. Plyus. Telefon qilasizlar, xudo xolasa yana bir qator video vizib qilib o'lchab aka, bo'y bastlarni, yedishlarni tashlab berishadi. 12 milliondan yoqqanini so'rab olsin. Yoqqani 12 million so'mdan. Optimiga tortdim deganga 11 million 800 ming so'mdan xudo xolasa kami xayri bo'ladi aka. Endi mana bu yerda obunachilar hunojini olaman degan akalarimiz uchun soniga 5 dona sifat sorti ideallaridan. Mana aka, bitta bitta beramiz. Birinchisi. Mana bu birinchisi aka, bunisi iriroq. Bo'ylari 95 Ikkinchisi. atrofida. Hop, ikkinchisi. Estonimiz uchinchisi akalar. To'rtinchisi. Hop, mana to'rtinchisi. Mana bu beshinchisi. Bo'ylari o'sha bittasiniki 95 da, Husanboy. Ya 95. Qolganini nechaga beramiz? 85 plyus olsin. Uka, uka. Beshalasini bir joyga oldim deganga. Beshalasi 45 million so'm telefon qilishar savdosi. O'tib berasan. Telefon qilishsin. O'tib berasan. Videodan bilan o'tib berasan uka. O'zingiz aytasiz aka, shular bo'ladigan bo'ladigan narx qilib qo'ydi aka. Bo'ladigan Yo'q, o'tib beraver bu safar ham uka. Obunachilar, vodiy obunachilar. So'rashmaydi aka. Hop. 42 million so'm. 42 million so'm. 42 million so'm aka. Serios. Serios. Lekin bir nima o'tib berasan o'zlariga. So'rashmaydi O'tib dema. beraman, beher Ha, so'm o'tib berasan, ha? O'tib Yirigini olaman deganga necha pul beramiz? Aka, bitta anchisi 9 million. Hop. Qolgani 8 million 400 dan ketaveradi. Ye joning sog' bo'lsin. Akalar, telefon qilishga shoshilaverasizlar. Ekran qarshisidagi nomerlar sizlar uchun. Like bosib, bugunga shular endi. Ertalabda 5:30, 6:30, 7:30 dan hozir qidirganlar kelishaveradi. Joning sog' bo'lsin. Like bosib, maksimalni поддержка ni emay tursalar, Xudo xolasa sizlar uchun azmagan mehnatimizni qadrlagan holda kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Inshaalloh biz chiqarib borayotgan videolarimizni eng birinchilardan bo'lib tomosha qilishga muyassar bo'lasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar aka.